Birja bu bozor iqtisodiyotining alifbosi. Undagi savdolar erkin raqobatni shakllantiradi. Tadbirkorlar uchun yangi bozorlarni ochadi. Yashirin iqtisodiyot va korrupsiyani keskin kamaytiradi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev. O'zbekiston Respublikasi tovar-xomashyo birjasi mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlaridagi eng yirik tovar birjalaridan biri hisoblanadi. MDH davlatlari xalqaro birjalar uyushmasining hisobotiga ko'ra, O'zbekiston Respublika tovar-xomashyo birjasi MDH tovar birjalari savdo hajmi va elektron savdo maydonchalari sotiladigan tovarlarning assortimenti bo'yicha birinchi o'rinda turadi. Birja 1994 yılda aktsiyadorlik jamiyati sifatida tashkil topgan va uning ustav kapitalidagi davlat ulushi 44.44% ni tashkil etadi. Birjaning qolgan 55.56% ulushi jismoniy shaxslar va xususiy kompaniyalar, shu jumladan xorijiy investorlarga tegishlidir. Birja har yili yuqori moliyaviy ko'rsatkichlarni namoyon etib kelmoqda. Bu esa o'z navbatida kompaniyaning barqarorligi va faoliyatining samaradorligini tasdiqlaydi. Xususan 2023 yil yakuniga ko'ra birjaning sof foydasi 229.2 milliard so'mni tashkil etdi. Bu 2018 yilga nisbatan 8.7 marotabaga ko'pdir. 2024 yil yakuniga ko'ra O'zbekiston Respublika tovar-xomashyo birjasining sof foydasi 321 milliard so'mni tashkil qilishi kutilmoqda. Yuqori rentabillik evaziga O'zbekiston Respublika tovar-xomashyo birjasining aksiyalari fond bozorida katta talabdan foydalanadi. Shu sababli kompaniyaning aksiyalari premium toifaga kiritilgan va tovar birjasi O'zbekiston kompaniyalar orasida ushbu oliy toifaga kiritilgan yagona aksiyadorlik jamiyati hisoblanadi. Shuningdek, UZEX birjasi dividendlar to'lash bo'yicha ham O'zbekistonda yetakchi o'rinlarni egallaydi. So'nggi 10 yil mobaynida to'langan dividendlarning miqdori barqaror ravishda o'sib bormoqda va so'nggi 4 yil mobaynida yillik sof foydaning 85%dan ortig'i dividendlar to'loviga yo'naltirgan. 2023 yilda har bir aksiya uchun 2600 so'mni tashkil etdi va bu aksiyaning nominal qiymatiga nisbatan 417.7% dividend daromadini tashkil etadi. Bunda O'zbekiston Respublika tovar-xomashyo birjasi aksiyalarining bozor narxi ularning nominal qiymatiga nisbatan 25 marotabaga ko'pdir. Birja 2024 yil oxirigacha ustav kapitalini 236 milliard so'mga yetkazishni rejalashtirgan. Ya'ni aktsiyadorga tegishli bo'lgan har bir aksiya uchun qo'shimcha 4 ta aksiya taqsimlanadi. Bundan tashqari 2024 yil yakuniga ko'ra olingan sof foydaning kamida 50% dividendlar to'lashga yo'naltiriladi. Shu bilan birga birjaning moliyaviy hisoboti bo'yicha audit tekshiruvini o'tkazish maqsadida Big Four, ya'ni katta to'rtlikka kiruvchi Ernst & Young xalqaro auditorlik tashkiloti jalb etilgan. Birjaning faoliyati shuningdek ISO 9001:2015 sifat menejment tizimi va ISO 37001:2016 korrupsiyaga qarshi kurashish menejment tizimi xalqaro standart talablariga to'liq javob beradi. Fitch Ratings xalqaro reyting agentligining hisobotiga ko'ra, O'zbekiston Respublika tovar-xomashyo birjasining kredit reytingi B barqaror kutilma darajasida tasdiqlangan. O'zbekiston Respublikasi Investitsiya institutlari milliy uyushmasi tomonidan o'tkazilgan tanlovga ko'ra, O'zbekiston Respublika tovar-xomashyo birjasi aksiyadorlik jamiyati 2022 yilda eng yaxshi korporativ boshqaruv nominatsiyasida g'olib bo'ldi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining tashabbusi va davlatning faol ko'magi tufayli O'zbekiston Respublika tovar-xomashyo birjasi O'zbekiston ulgurji tovar bozorining salmoqli qismini egallab, mamlakat iqtisodiyotining o'sishida muhim ahamiyatni kasb etadi. Birjada amalga oshiriladigan tranzaksiyalarning yillik hajmi 14 milliard AQSh dollaridan oshadi. Bu esa O'zbekiston yalp ichki mahsulotining qariyb 15%ga teng demakdir. Birjada har kuni 10 mingdan ziyod bitimlar tuziladi va elektron savdolarda 8 mingdan ziyod kontrahentlar ishtirok etadi. Shu bilan birga birja mijozlarining umumiy soni 500 mingtadan ortiqdir. UZEX birjasining tarkibiy tuzilmasiga 14 ta hududiy filiallar hamda respublikaning barcha tumanlarida joylashgan 400 dan ortiq savdo maydonchalari va dunyoning turli mamlakatlarida o'z faoliyatini yuritib kelayotgan qariyb 40 ta xorijiy savdo maydonchalari kiradi.
mazkur filiallar va savdo maydonchalarida 1700 dan ortiq brokerlik idoralari va 3700 dan ziyod treyderlar o'z faoliyatini yuritib kelmoqda. Birjaning professional jamoasi doimiy ravishda birja savdolarining yangi vositalarini joriy etish va birjaning yagona ekotizimini takomillashtirish ustida ishlab kelmoqda. Mazkur ekotizim hisob-kitob va clearing tizimi hamda quyidagi savdo platformalaridan iborat. Birja savdolarining elektron tizimi, elektron davlat xaridlarining savdo tizimi, ko'rgazma yarmarka savdolari, avtomobil raqamlarini sotish bo'yicha onlayn auksionlar, telefon raqamlarini sotish bo'yicha onlayn auksionlar, elektron logistika savdo portali. O'zbekiston Respublika tovar xomashyo birjasining rivojlantirish strategiyasida IT infratuzilma va savdo platformalarini modernizatsiya qilish, ko'rsatilayotgan birja xizmatlarining turlarini kengaytirish, tashqi savdo hajmlarini oshirish hamda yangi birja savdo vositalari, shu jumladan tovar derivativlarini joriy etish kabi muhim vazifalar o'z aksini topgan. O'z navbatida ko'zlangan maqsad va vazifalarni birja tomonidan samarali amalga oshirilishi jahonning biznes olami va xorijiy investorlarning bozor iqtisodiyoti rivojlangan O'zbekistonga bo'lgan qiziqishi va ishonchini yanada ortishiga xizmat qiladi. Xalq IPO'si doirasida birjaning bitta aksiyasini xarid qilish orqali siz ularning sonini 5 marotabaga ko'paytirish hamda 2024-yil yakuniga ko'ra dividendlar olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Kutilganidan 5 marotabaga ko'p. Bitta aksiya xarid qilib, 5tasiga ega bo'ling. Bu foydali. O'zbekiston Respublika tovar xomashyo birjasining aksiyadori bo'lish imkoniyatini qo'ldan boy bermang.